Dada, dada. Ana Ozoda dugonam bor-ku. Qaysi? Hindga tegdi-ku. Qarang, o'sha chaqaloqli bo'libdi. Ozida bolar bo'lib qo'ydimi? Yo'q, Ha. eshit tug'immi? Ha? Yo'q, qo'y. A shu hastashari dumda ekan. Hindlar o'xshab qolibdi o'zi. Qo'y, Qarang. aldamay. Yo, rostdan, dada. Nogironroq. Shunaqa maya. Nogironroq emas, oddiy chaqaloq-ku. Ne, yer shunaqa rahmat. Yo, videoda qarab turibdi, tabriklab qo'ying, dada. Ha, tabriklaymiz Ozoda, mana umrimdan bersin, katta bola bo'lsin ana. Videoda qarab turibdi, videoda qarab turibdi. Ha, o'zida qandaysan? Yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Katta bo'lsin, umri bilan bergan bo'lsin, chiroyli chaqaloq bo'libdi. Bobomda ne? Qiz bola. Ho, qiz bolami? Ul bola. Ha, ul bolaga o'xshabdi, orqasidan ul beradi-da, Xudoyim. Bay bay. Analar bay bay. Endi ayol kishi deyman sizga. Hali hech qayeringizga tegmayapman-u. Tegmayapman-u bo'ldi. Hijobga kirganingiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Soat 6 bo'pti. Bu haromi kelin hali uxlayapti. Kelin. Kelin. Ha, demaganini qara haromini. Nima qilyapti bular? Nima qilyapti bular ichkarida? Mana bolalar ko'chada o'ynab yuribdi. Xonada ikkalasi nima qilyapti dimlanib? Voy ko'tey. Qara, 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 loy yetargani bolalar bir-birini. Qanaqa razmer siz uchun norm? 25 sizgachi? 15 yetadi. Qaysi poza yoqadi? Rakim. Menga ayol. Tillo uzukka tillo ko'z bo'lmaydi hech qachon, qiz bolaga qiz bola do'st bo'lmaydi hech qachon. Bu ikki qanjiq bu yerda turib o'zlaricha video qilishibdi-yu. Bu lekin bir-biriga do'stligi yo'q bo'lgan qanjiqlarda. Bularning niyati o'sha ko'rib turgan hozirgi yoshlarni ongini buzish. Padariga la'nat bularni. Do'stlar, biz nima degan xalq bo'lyapmiz? Kimga ergashyapmiz? Ayollarimiz najas, ayrim birlari, ayrim bir erkaklarimiz dayus. Qayoqqa qarab ketyapsizlar? Yana so'rasa, alhamdulillah musulmonman deb turadi. Shuma musulmonchilik. Musulmonchilik, musulmonchilik, o'zbekchilik ham chatdan chiqib ketdi boru. Birov kimsan desa, o'zbekman deyishga ham odam uyaladi boru. Sog' bo'lasizlar, bundaqalarda Alloh to'g'ri asrasin. Mana bunday xizmat qilinglar. Bizni himoya qiluvchi Kelajakda mana shunday bo'linglar, mard o'g'lon. Charchamasdan qolmanglar. Gazni bosinglar akalar. Archinaskilaringizdan sizni. Anani. Anani. Ko'rinmas turibdi. Ko'rinar ko'rinmas. Yaxshilab qarash kerak. Не так красит. Амана секси Babylon. Буя. Не так красит. Амана секси Babylon. Буя. Не так красит. Амана секси. Bilaman, hammada shunaqa kichkina qarinchasi bor, bitta manda emas. Я вышел на балкон, взял кружечку кофе и наслаждаюсь, получаю удовольствие от того, что дышу воздухом и попиваю кофе. Какой контраст, какой класс. Кофе со свежим воздухом. Ну как со свежим? С воздухом. again.